Hamma qo'shnilar eshitsin. Oh, qizlik ota uyim, va nihoyat yetib keldim. Assalomu alaykum, dadasi, yaxshi keldingizmi? Qandaysiz? Keldim, xotin. Kim edi bu? Enam-ku, qaynonangiz. Ha, tirikmi hali? Nima gaplar bo'lyaptimi? Kim bu turib sovuq? Dadasi, bu o'g'lingiz Alish-ku. So'rash dadang bilan. Bilak. Yaxshimisiz? Pul olib keldingizmi, dada? Qanaqa tarbiya bergansan bunga, ha? Endi men максимальный воспитание berdim. Bu yog'ini o'zingiz berasiz. Nimani urib tashlayapsiz kelgan? Otangni og'zida. Yo, hozir ishtoniga biron narsa qilib qo'yadi mana shuning. Mana shu bolka chingalchi kuyni katta qilaman deb Rossiyada sovuqda ishlab yurdim man. Mana shu. Yaxshimisiz, kelin? Kim bu? Mol salom berishni ham bilmaydi. Ha, qizingiz Luba-ku. Ho'kizdek bo'lib ketibdimi? Nechta edi o'zi bular? Ya tavba qildim, bolasining sonini bilmaydi bilay. Vel, San kimsan, ey? Точка ni xo'jayinimisan, kimsan? San kimsan? Kampir, uyni Hey! sog'indim. Kim bu? Uyimizda begona xurros paydo bo'lib qoptimi? Kim bu? Kim bu bola? Sochi qora. Kim bu петух? Kimsan, ey? Ey, dadasi, bu o'g'lingiz G'ani. Buni ham tuqqanding, a? Bu dadang bu. O'sha kuni uxlaylik dedim sanga, ha? Qani, dadasi, Rossiyadan bolalaringizga nima olib keldingiz? Ya ochma. Jim turing endi, qani vaho. Ya, lala ko'takliklarimi? Buni kimga olib keldingiz endi? Ha, shu bolalaringga olib keldim-da. Ha, ho'kizdek katta bo'lib ketishini qayerdan bilay, kichkinacha edi-ku. Voy, o'lib Sen kimsan? Amaki, chektira olmaysizmi? O, российский mi? Rost qilib o'tiribsiz. Ey uka, shuncha yil bola chaqam deb Rossiyada ishlanmanu, bolalarim tarbiyasi bilan shug'ullanmanman.